İstemol savaççası u aholining me'yoriy hayot kechirish uchun zarur bo'lgan oziq-ovqat, nooziq-ovqat va tovarlarning minimal me'yoridir. U orqali bir kishi ma'lum bir muddat davomida qancha mablag' sarflashi mumkinligi haqidagi ma'lumotlarga ham ega bo'lishimiz mumkin. Shu o'rinda biz iste'mol savaççasi haqidagi aholi fikr bilan ham qiziqamiz. İste'mol savaççasi deganda o'zi nimani tushunasiz? O'sha xarajatini bu yerga ketadigan narsalarda shu ovqat, ovqat, kiyim-kechak, bolalar deganda, to'g'rimi? Qancha o'zi summa ketishi mumkin bir kishini bir oy yashash uchun? Kim biladi? Men bitta o'zim yashayman, sanamaganman. Qancha ketadi, nima ketadi? Taxminan bir 2 million, 3 million ketsa kerak. Asosiy ishlatadigan kunlik bugun non kiradi, go'sht olamiz. Asosiy narsalar nima? Shakar deymiz. Bir kishi uchun iste'mol savatchasi miqdori qancha deb o'ylaysiz? 100 ming bo'lsa kerak. Kuniga? Kuniga 100 ming. Oyiga demak 3 million bo'ladi. Mana taxminimcha bir kishi uchun bir oyda 3 million ketadi. Bir kishi uchun 3-4 million ketadi. 1-1,5 million. Ko'pchilik guvoh bo'lganidek, saylovoldi debatlar davomida deputatlikka nomzodlar tomonidan iste'mol savatchasi haqida katta-katta va'dalar berilgandi. Oradan ancha vaqt o'tdi. Bizga ma'lum bo'lishicha, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining Xalq demokratik partiyasi fraksiyasi tomonidan ayni tushuncha, ya'ni iste'mol savatchasi tushunchasini o'zida aks ettirgan qonun loyihasi ishlab chiqilibdi. Jamoatchilik bilan maslahatlashgan holda, ular bilan kelishgan holda alohida bir fraksiyamiz tashabbusi bilan aynan mana shu qonunni ishlab chiqish iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi hamda hukumatga berilganligi uchun ham biz bizni partiyani fraksiyasini ham o'zini pozitsiyasini bildirgan holatda ana shu qonunda o'zi ko'proq nimalar aks etish kerak, qaysi jihatlar e'tiborga olinish kerak nuqtai nazardan kelib chiqib mana shu vazirlikka 15 moddadan iborat bo'lgan qonun loyihasini kiritganmiz. Endi bu qonun loyihasida albatta o'sha kambag'allik tushunchasiga ta'rif berilganligi, iste'mol savatchasiga ta'rif berilganligi, ularda nimalar ko'proq aks etsa maqsadga muvofiq ekanligini, u qancha muddatdan keyin iste'mol savatchasi yangilanib tursa maqsadga muvofiq ekanligi, yashash minimumiga ta'rif berilganligi mana shu qonunda o'z aksini topgan. Iste'mol savatchasi qabul qilingandan keyin bu bevosita aholi daromadlariga, oylik maoshlariga ham ta'sir etadimi? Albatta, xuddi yuqorida aytib o'tdimki, o'sha eng kam yashash rasman belgilab qo'yilgan eng kam bir miqdor bor. O'sha miqdor albatta bugungi kunda kam hisoblanadi. Agarda biz iste'mol savatchasini demak qabul qiladigan bo'lsak, o'z-o'zidan siz aytgan masala, ya'ni o'sha oylik ish haqi, pensiya nafaqalar va demak boshqa ijtimoiy yordamlarni berilishiga va miqdoriga albatta o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi va yuqorilashga xizmat qiladi. Deputat ma'lum qilganidek, hozirda ushbu qonun loyihasi ko'rib chiqish uchun iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligiga yuborilgan. Iste'mol savatchasining qonun sifatida qabul qilinishi esa vazirlikning ishlash tezligi va xalqaro me'yorlarni o'rganib chiqish surati, yakuniy xulosalar asosida loyihani mukammal holatga keltirishiga bog'liq. Azizaxon Ilyosxonova, Ilyos Zamonov, Yoshlar.